Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga barcha turdagi beton kesadigan hamda beton teshadigan apparatlarimizdan yetib keldi. Bugungi video обзор imizda ushbu apparatlarimiz haqida to'liq ma'lumot beramiz va shu apparatlarimiz uchun alohida sotuvda запчасть larimizdan ham kelgan. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar, to'liq holatda narxlari va ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Xo'p, do'konimizga 15 sm, 30 sm, 35 sm hamda 40 santimetrgacha beton kesadigan apparatlarimiz yetib keldi hamda подставка lik beton teshadigan apparatimiz va ручной подставка lik beton teshadigan apparatimizdan yetib keldi. Endi to'liq ma'lumotlarni tanishtirib o'tamiz. 15 santimetrgacha beton kesadigan apparatimiz diskasini ichi berk variant bo'ladi, ya'ni bu без кольцо li bo'ladi, болгарка ga o'xshab o'rta o'qdan aylantirib beradi. Motori 3900 vatt, 15 santimetrgacha devor betonlarni kesadi. Komplektda o'zi nasoslari, ключ lari, shlankalari bo'ladi. Narxi esa 300 dollardan qilib beramiz. Xo'p, endi 30 santimetrgacha beton kesadigan кольцо li, подшипник orqali aylantirib beradi. Motori, xo'p, 7000 vatt bo'ladi. Komplektda o'zini suv nasoslari bo'ladi, shlanka, переходник lari bo'ladi va ключ lari, garantiya qog'ozlari bo'ladi. 6 oyga garantiya beriladi. Buni narxini aytadigan bo'lsak, 430 dollar qilib beramiz narxini. Endi do'konimizda beton kesadigan apparatimizda 30 santimetrgacha kesadiganda arzonroq modeli bor, ya'ni reduktori kichkina varianti bor. Buni ham komplektdan o'zini nasoslari, shlankalari chiqadi. Xo'p, buni reduktori kichkinaligini hisobiga narxi 380 dollar chiqadi. Bu ham shu 30 santimetrgacha bo'lgan devorlarni kesadi. Endi buni sal ishlab chiqarilishi boshqacharoq, reduktori kattaroq hamda оборот tezroq variantdagisi bo'ladi. Endi ko'pchilik akalarimiz so'rashgan model, 40 santimetrgacha devorlarni kesadigan, betonlarni kesadigan apparatlarimiz yetib keldi. Buni diskasini ko'pchilik akalarimiz so'raydi. Betonlarni ichidan temir armaturalar chiqib qolsa, kesalarmi deb so'raydi. Bu алмазный bo'ladi. Bemalol temir armaturalarni ham kesishga mo'ljallangan. Jami pichog'ini uzunligi 520 millimetrli bo'ladi. 400 millimetr kesadi, ya'ni 40 santimetr kesib beradi. Motorini quvvati 8800 vatt. Katta reduktor bilan jihozlangan, подшипник li, ikki tomonlama подшипник, to'rt tomonlama балансировка bo'ladi. Komplektda nasoslari bor. Xuddi mana shu holatdagi suv shlankalari, filtrlari, переходник lari, ключ lari hamma yo'g'i chiqadi. 6 oy garantiya beriladi. Narxi 590 dollar qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Endi beton teshadigan apparatlarimiz Jeho brendiga tegishli 3000 vattlik подставка li varianti. Подставка lari o'ta ham baquvvat. 220 taligacha teshiklarni bemalol teshadi. O'zida avtomatik выключатель lari bor. Mabodo agar kesib turgan, teshib turgan jarayonda qisilib qoladigan bo'lsa, o'zini avtomatik o'chirish funksiyalari bor. Suvli, bunga suv ulab ishlatasizlar. Xo'p, 50 lik насадка dan 220 lik насадка gacha bemalol quvvati yetadi. Endi ham ручной, ham подставка li variant yetib keldi. Bu yangilik bu. Xohlasalaring, подставка ga o'rnatib turib ishlatasizlar, xohlasalaring, qo'lda ручной ko'tarib ishlatasizlar. G'ishtli devorlarga ручной ko'tarib ishlatsalaring bo'laveradi. Kichkina насадка ni qo'yib turib, beton devorlarga esa подставка da ishlatsalaring bo'laveradi. Alohida sotuvda 50 lik, 76 lik, 100 lik hamda 150 lik насадка larimiz mavjud, алмазный. Bu xohlasalaring suv, xohlasalaring сухой ishlatishga mo'ljallangan bo'ladi. Bularning narxlari 200 dollar подставка ligi, 180 dollarga esa ham подставка, ham ручной varianti bo'ladi. Buni motori kichkinaroq hamda 180 ligacha teshik ochadi. Bu 220 ligacha. Kimga shuni apparatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, do'konimizdan kelib xarid qilishlari mumkin. Beton kesadiganlarimiz uchun alohida sotuvda tig'larimiz mavjud. Алмазный 30 santimetrgacha va 40 santimetrgacha kesadigan tig'lar bor hamda aynan mana shu ichi berk diskalarimizdan ham sotuvda bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar, оптом narxlarda qilib beramiz hamda beton teshadigan apparatlarimiz uchun ham alohida насадка larimiz sotuvda bor. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yaverasizlar. Manzilimiz so'ragan akalarimiz uchun manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforida joylashgan qurilish texnikalari va сварка apparatlar do'koni bo'ladi.